Qorasi necha pul ekan bu? 100 ming. 100 ming. Pulga necha bunisi? Bu ham 100 ming. Urg'ochi erkakmi bu? Bu ham urg'ochi. Qani bor ekanmi? Bu ham sizdan a? Menda. Buni bolalarimi yo? Yo, uniki emas, uni bolalari. Boshqacha parvoda emasmi bu? Bular ikki. Bolachalar necha puldan ekan bu? 50 ming ekan bu. 50 ming ekan bu. Hozir faqat paypaslamasangiz mayli, u aniqda u. Bo'g'oz, mana urin turdi-ku mana. Do tehtiram mana. Mana. Bo'g'oz. Necha pul ekan u? Ko'rsangizdan bo'laradi. Orqasidan bunday qilib ko'rib ko'ring, ja. Mana. Pul olib turibdi. Uni nomada 3 kunigina. Asi 2 kun, 3 kun. Bo'g'oz bu. Bo'g'oz. Ha, necha pul? Necha pul deyapsizlar buni? 200 ming. Mana qancha ekan olsaga? 200 ming. Bu qanaqa nomi nima buni? Boshqacha zot ekan. Gibridmi, chatishmi? Ha. Chatishgan, ancha katta quyonlarmi? Chatishgan quyon. Bo'g'oz. Bo'g'oz, urg'ochi. Yo, sen olo. Bola chalar. Nech pullar ekan mollari? 25 ming. 25 ming. Qanchadan beri shug'ullanasiz aka? Bola chalar. Yo, bir yil oldin bankrotda bo'ldi, ikkinchi yil kelani, kelyapti. Bu nech pulli bo'ladi aka? 1 oylik bo'ladi. 1 oy, nech pullan bular? 30 ming. Bu nima, mol bolasimi buning? Yo, bu gepard. Gepard. Toza narsalar. Toza. Nech puldan bular? 100 mingdan. 100 mingdan mana. Erkak hammasi ham, urg'och yo'q. Hammasi erkak-a? Buni onasi boshqa, onasi bu yerda emasmi? Yo, onasi bu yerda. Bu katta onalar nech puldan ular? Enasilar. Enalar. 100 dollardan. Enasi 100 dollardan. Ha, kichkinalar bor ekan. Yaxshi narsalar ekan ular. Nech pul bu? 20 so'm bo'lishi. Ay, olmaxonga o'xshaydigan va turishlari bu nechi? Olmaxonga o'xshaydigan. Mana tikka turar ekan u. Ha. Va necha oylik bu? 4 oylik. 4 oylik. Yam erkak. Erkak. Ali hashaki urg'o nimalarga qaraganda bu aqlliroq ekan ha quyonlarga qaraganda. Yerini ko'ryapsiz, terini ham. Bunga ham boshqacha ekan. 130 ham emas ekan. Urg'ochimi bu erkakmi? Nech pul deyapsizlar buni? 200 ming. 200 ming? Kami bor. Bu yonadigan emas. Moya mashinasi nimasidan bolalardanmi yo? Shunaqa. Yo, u boshqa zotdan. Bu nech pul bu? 1 ming kami bor. Urg'ochimi erkakmi bu? Urg'och. Urg'och nech pul ekan buni? 80. 80 ming. Ko'rsak bo'ladimi bunday qilib? Bular urg'ochimi erkakmi aka? Erkak, erkak. Erkak, mo, oq erkak a? 2 oy. 2 oy erkak a? Nech pul deyapsizlar buni? Ha, so'rayapsizmi? Qanchaga bermadingiz buni? 100 kami bor, deyapti endi. 100 ming kami bor. Olib ko'rsak bo'ladi buni? Ko'ring aka, bemalol. Nech pul ekan bu? 40 ming kami bor aka. 40 ming kami. Kamaytirib beramiz. 40 ming kami bor deyishyapti. Urg'ochi erkakmi bu? Nech pul ekan bu? 100 kami bor. 100 ming kami. So'ror. Bular nech pul ekan bu? Kichkina. 30 ming kami bor-a bularni ham. Urg'ochi erkakmi bu? Kemayapti buni. Nech pul bu? 80 ming. 80 ming. Buni sizchi? Urg'ochi. Bu ham qanaqami? 100 ming kam. 100 ming kam. Necha oylik bular hozir? 1 yashar bo'lib qoldi. 1 yashar bo'lib qoldi. Zoti boshqa. Zoti ko'p. Zoti. Kattaga o'xshayapti. Nanga qaraganda quloqlari ham uzun. Nech pul ekan bu? 130. 130 ming. Narxda ham yaxshilar.